Call of Duty oyunu çıktı. Bugün sizlerle şu oyunu birga oynayıp yeni telefonu. Hı. Oyunu başladı. Acayip. Derken yok ki. Judayam grafikasi o'ta kuchli. Unaqa demay. Ish krizi kuchli. Grafikasi kuchli emasmi? Tichib qo'yishgan. Assalomu alaykum barchaga. Bugun yangi o'yinimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qarshilar Jo'hir Hamjonov va Bobur Bahodirovlar birga. Bugun sizlar bilan aytganimda oldingi vlogim agar ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rishni tavsiya beraman. Aytganimda sizlar bilan bugun ajoyib bitta o'yin o'ynaymiz. Bu o'yinimiz nomi Call of Duty Mobile o'yini. Ha, eshitganlaringizda albatta balki bilar do'stlar, balki bilmasdirsizlar, albatta bilsanglar bu o'yinni o'tkazib sizlar o'ynab ko'ringlar. 2 million oshiq obun odam hozir shu o'yinni o'tkazgan va o'ynab kelmoqda va YouTube tarmog'ini juda ham portlatib keldi hozir bu o'yin. Va bugun sizlar bilan mana shu o'yinni birga o'ynab sinab ko'ramiz. Qani aytishayotganlarida PUBG Mobile o'yini bilan raqobatchi Call of Duty chiqdi deshti, lekin afsus men bunga ishonmadim. Sababi o'zim o'ynab ko'rdim yoki YouTube tarmog'ida o'sha Amerika bo'ladimi, Rossiya YouTuberlari bu o'yinni o'ynab sinab ko'rishdi, lekin men ko'rganimda lekin hech menga yoqmadi bu o'yin. Qani sizlar bilan birga shu o'yinni o'ynab sinab ko'ramiz. Qani unda bo'lmasa biz o'yinimizni boshladik. Lekin shunisini aytaman, grafikaga ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Buni o'sha PUBG Mobile chiqargan kompaniya bilan birga hamkorlikda bu o'yinni ishlab chiqarishdi, adashmasam. Lekin Call of Duty, ya'ni telefonga juda ham yaxshi sifatli grafika kuchli ishlab chiqarilgan gap bo'lishi mumkin emas grafikasiga. Bu o'yinni yana ukam o'ynaydi. Sababi ukam mendan ham juda yaxshi biladi bu o'yinni, ya'ni o'ynab kelyapti. Bal bu o'yinni ukamga topshiramiz. Ko'ramiz qani. Biz birinchi zo'zon o'ynaymiz. 5 kerak. Ketadi. Nima bor? PUBG. PUBG o'yini baribir yaxshi, sababi nimaga desanglar hali PUBG o'zini trendda yo'qotmadi, ya'ni YouTube'da ham ko'rsanglar PUBG Mobile doimo birinchi o'rinda chiqyapti va bundan keyin ham albatta keladi, chunki sababi hali PUBG ni sindiradigan hali hech qanaqa o'yin chiqqani yo'q. Va Call of Duty ni ham eshitdi, lekin men bunga birinchi eshitganimda hech ishonmadim. Lekin qani hozir bu o'yinni sizlar bilan o'ynab ko'rsatamiz. Albatta bu o'yinni sizlar ham Play Marketdan o'tkazib ko'ringlar, o'ynab ko'ringlar. Balki yoqar, lekin hozir qani o'yinni birga kuzatib davom ettirib boramiz. Qanaqa taassurotlar qoladi va buni oxirida muhokama qilamiz bu o'yin haqida. Balki o'yin ham boshladi. O'yinni ichiga keldi. Birinchi chiqqanda 1.18 chiqdi. 1GB 18 MB deb chiqdi. Birinchi chiqqanda, lekin buni abnormalini qilinmoqda. Yanada giga kuchayib boraveradi. Afsus, afsus, afsus. Birinchi o'yindi bu. Meni ham ochdi. Pistika. Headshot. Bundan keyin yana sizlar bilan balkim PUBG Mobile o'yinini o'ynaymiz. Bundan keyingi o'yinimiz
Qarjon va bo'lishim qo'yinmi? Qarjon. Qarjon nima urimiz? Urimiz. Urimiz kamida juda o'zi 0 dan boshlab o'ynadi. Ay, ko'rmayman sizlar ko'rib turgan boringlar. Mana bitta hozir bosinglar. Mana shunda. Qarjon Qarjon va o'yinda. Va ko'rib kuzatinglar. Biz u o'yinni boshda o'ynagan edi. Endi hozir uraymimiz ko'tarildi, levelimiz o'rinni ko'tarilib bordi. Endi o'yinni ham sizlar bilan qani ko'ramiz. O'yinimiz bu endi 35 ta minut qolgandi. Rasmiy to'plam qo'yganman. Asosiy yana bu bosh qismi. Bu nima bo'ladi? Juda ham kuchli ko'rib turganingizda. Ancha mahorat kerak bu o'yinga. Biz ham har doim Parjimayl o'ynaganiga, lekin juda ham hozir professional darajada o'ynaydi Parjimayl. Agar siz bilan birga o'ynamoqchi bo'lsangiz, Bobir Bahodirov sizni yozdirsin. O'zingiz chiqasan? Ha. Ya, Bobikda nikim Snapdragon 91. Snapdragon-mi? Snapdragon. Snapdragon 91 oxirida. Yasilar, ukam bilan birga o'ynasanglar bo'ladi. Juda yaxshi professional darajada o'ynaydi. Buni ko'rib kuzatib borgan bo'lsangiz kerak. Agar o'ynamoqchi bo'lsangiz yoki keyingi o'yinlarda albatta yana birorta o'ynaymiz. PUBG Mobile o'yinini ko'rasiz, yana qanaqa tarz o'ynashini. Mana. Taqib juda ham kuchli chiqotdi hozir. Yo'q, bu bazam zarar. Va. Undan keyin nima chiqaramiz? Endi yuqoriga. Raqibli kuchli. Biz fizik tam tutchan. Fizik. Voy, qas qo'ydi. Asos anadavatlar bo'lsin. Kim yutqazdi? Men yutamizdi bo'lgan edim. Yutqazib qo'ydik. Bular qanaqa narsa tashlashdi? Tipana bo'lmadi. Tengo ini tamas. Ustani menizmi? Timasam. Ketdik endi. 13 ta minus. Nechtali bo'ladi? Eng ko'p 20 ta minus qilib ketasiz. Men eng ko'p 35 ta minus qilganman. Tek ham bitta o'yinni o'tkazganim asamiz. Ya bitta o'yinimizni. Tak. Deski besh yana. Komandamiz urg'ulari baland. Uzona. Nasıl bir şey? Razinka. Bakın aşağıda çok doğru. Bu ona baban bir bazı. Kime? En zor anı bazı vakti. Sorun yani hem zor bizi lakin bazı var. Şen utup işte bir insan yani. Bundan keyingi vlogimiz juda ajoyib vlog ketdi. Ko'rib kuzatib boringlar. Jo'g'ar Hamjonov kanaliga agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar va fikr mulohazalaringizni yozinglar, kommentariyaga like bosinglar. Bundan keyin ajoyib bitta vlog suhbat qilamiz. Uni ham kuzatib boringlar.
آنو چه بابر لسه کم ترده اخشه گاوستی تلوانه سال خیرو ده هم بابر گرفتی هم کشتی یخشی سنگ نگم سرده خاله تلفون گه بار بلکه که اینگه ابنالی نشده بیندنم یخشو پیچی مکم کتامز باشه رفت بزرگتم دیگم دیگم اونی گم نگم چلی آخمی قالده اونه خوب اونه من بوینم Нет, о, момент. Потому что отключали, да? Пена, наверное, самая интересная. Changing mag, cover me! Tamam mı Arvet'e? Mümkün netçe? 12-15 Pet yadı Bespriti Tamam mı saldırdı? Vay, mən kim? Nə özü mən olur şu an? Counter UAV up. They're blind. Oh. Mən gəlmə bombada. Yetdi. Bo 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 mana mana mana. Bo. Va. Kələs nəhət yədi. Bo bo yaxşı. Mənə, mənə, mənə oyun, mənə. Bu. Vay. Qara. 1 2 3. Get qalan. Bu yerişən deyir, su yemiş. Bo. Qara. Vay, vay, vay. Su yemiş. Nə soyamadı. Оо, зе пилим одоват. Бен, кинде кинде. Сен мишим алмасана. Во, вай болды. Үтте қалышып атты. Эй. Өтсеш өтсе, 5 2 алса ше. Үтеді. Олег алты дейді. Ақша, ә? Ого, işte işte. 3 güç kaldı mı? Abi zana ki. Bittes gitti. Uç, valla gitti mi zahir? Bir kısık oysa geldi. Bu! Pabede, pabede. Gitti, kalıtmış. Vol, acayip oldu o yandayken. Yaxşı. Axırda panda deyən. Və axırda itdik. Və mənə qorgan elədi. Oyun cüdə məcəb elə vaddı. Dədə boyunayım mən əlbəttə. O zilə fikirdən komentarı yazıb qaldırıldı. Oyunumuz gəb buluşum qorun mənəsi. Respekt. Cavab. Qalıb fitinə əsləb oynayıb qorgan Asplay marketdə güzətib bardım xərəsəm. 2 milyonuna aşıq adam cüdəm bu oyun. O tıxas oynayıb qeyən. Və oynayıb gələş atdı. Və əsləm. Oynayıb qorgan təsiyyəqləmiz. زور زور نسبا بر زور رو آن بیش که بیشه نه کلاسیسیس کی بریتینگ قمت گرافیک سام نقب میده کوریان لدا یا خت دیگه امید تمام بلس لی مقلش کانال گابن بلس لی فقط کی نه شتن قلب بگن گوی نمیشه من اش جای دوز نخواست گیت خزام مس یا خت دیگه امید تمام بدن کی نم ات کنن در بدن کی پاب جی موبایل وای نکل دیگه نه و باش قب روین لر بلند باش قب نمیل لر بلند برگه پاچه وال اونیموزه کردم از قانه بوده قانه که یعنی نمیده آنچه که نسل بلند برگه
ko'rib kuzatib boramiz. Yoqtigan bitta. PUBG Mobile o'yini bir o'yinda. Yana o'yinimiz PUBG. Yana o'yinimiz PUBG va sizlar uchun, faqatgina sizlar uchun. Va albatta mayli sog'-salomat bo'linglar. O'tkazgan vaqtingiz uchun rozi bo'linglar va keyingi vloglarda, keyingi o'yinlarda, keyingi boshqa narsalarda ko'rishguncha xayr sog'-salomat bo'linglar.